Assalomu alaykum hammangizga do'stlar. Bugungi videoroligimizga xush kelibsiz. Hammangizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Do'stlar, bugungi videoroligimizning mavzusi juda ham foydali va sizlarga kerakli bo'lib qoladi degan umiddaman. Ayniqsa bugungi videoroligimiz novichoklar uchun foydali. Bugun sizlar bilan birga Spotify akkauntni farqlarini tushunib olishga harakat qilamiz va sizlarga Spotify akkauntni oddiy tilda tushuntirib berishga harakat qilamiz. Nimaga desangiz, aynan Spotify akkauntni Forexdan juda ham katta farqlari mavjud va bu farqlar sizlarni albatta hayron qoldiradi degan umiddaman. Va videoroligimizni diqqat va e'tibor bilan oxirigacha kuzatadigan bo'lsangiz, Bitcoin'ni qisqacha analizini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Do'stlar, biz bo'lmasa videoroligimizni boshladik. Boshlashdan avval kanalimizga obuna bo'lib, bu videoroligimizga like bosib, kommentariyada o'z izohingizni qoldirishni unutmang. Qani bo'lmasam ketdik. Xo'p do'stlar, noldan boshlashga harakat qilamiz. Hozirda biz Binance birjasidamiz. Bu birjada sizlar har xil kriptovalyutalar bilan savdo qilishingiz mumkin bo'ladi. Dunyoda eng mashhur va eng ishonchli birjalardan biri bu Binance hisoblanadi. Bu yerda aytib o'tganimizdek 500 tadan ortiq kriptovalyutalar bilan savdo qilishingiz mumkin bo'ladi. Eng mashhurlardan eng notanishlargacha. Eng mashhur kriptovalyutani sizlar uje bilasizlar, bu Bitcoin hisoblanadi. Hozirgi kunda 1 Bitcoinning narxi $53,731 hisoblanadi. Xo'p, kelinglar, srazu maqsadga o'tamiz. Spotify akkaunt qanaqa qilib ishlaydi va Spotify akkaunt o'zi nima? Xo'p do'stlar, faraz qilamiz, bizda $100 pulimiz bor. Biz o'sha $100 pulimiz bilan kripto birjaga kirmoqchimiz va deylik XRP sotib olmoqchimiz. XRP ning bir dona narxi deylik $1 dan sotilyapti. Xo'p, biz agar $100 ga XRP ni sotib oladigan bo'lsak, o'sha $100 pulimizga 100 ta XRP keladi. Nimaga desangiz, har bir XRP ning narxi $1, $100 ga esa 100 ta XRP keladi. Bu narsa sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Xo'p, deylik kriptovalyutaning narxi tushib ketdi. Ya'ni siz sotib olgan altcoinning narxi tushdi. Bizning pulimizga nima bo'ladi va kriptovalyutalarimizga? Kriptovalyutaning narxi tushadigan bo'lsa, sizga $100 $60, $50 gacha borib qolishi mumkin bo'ladi. Ammo o'sha sotib olgan 100 ta kriptovalyutangiz sizga akkauntingizda turadi. Ya'ni siz o'z pulingizga bu yerda mahsulot sotib olyapsiz. Deylik, qanaqadir mahsulot bozordan oladigan bo'lsangiz va o'sha mahsulotning narxi tushadigan bo'lsa, o'sha odam kelib turib o'sha mahsulotingizni olib ketmaydi. Pulingiz kamayadi xolos. Bu yerda ham xuddi shunaqa. Bu yerda qanaqa qilib pul ishlaymiz desangiz, bu yerda sabr qilsangiz xolos. Kutib sabr qilib, oddiy qilib aytganda azartga berilmasdan savdo qiladigan bo'lsangiz, bo'ldi, pul ishlaysiz. Ya'ni kriptovalyutaning narxi tushadigan bo'lsa, sizning vazifangiz faqatgina kutish. Undan so'ng narx ko'tariladigan bo'lsa, sotishingiz mumkin bo'ladi va albatta pulingizni bir necha baravar ko'paytirib olishingiz mumkin bo'ladi. Oddiy tilda tushuntirib olishga harakat qilamiz do'stlar. Bu sohani albatta noldan o'rganishingiz shart. Behuda vaqtingizni ketirmasdan o'rganmoqchi bo'lsangiz, marhamat, darslarga yozilib, to'liq noldan o'rganishingiz mumkin. Har bir o'quvchiga отдельный vaqt ajratiladi. Mana telefon raqamlar orqali murojaat qilishingiz mumkin. Spotify akkaunt farqlarini sizlarga oddiy tilda tushuntirib berishga harakat qildik degan umiddaman. Agar bu mavzu haqida to'liqroq videorolikni tomosha qilmoqchi bo'lsangiz, albatta bu videoroligimizning ostida 50 ta like yig'iladigan bo'lsa, keyingi videoroligimizning mavzusi aynan shu mavzulardan biri bo'lib o'tadi. Endi kelinglar Bitcoinning grafikiga o'tamiz. Bitcoinga o'zi nima bo'lyapti? Albatta Bitcoinning narxi tushdi. Kichkinagina prosatka bo'ldi. Tabiiyki, nimaga kichkina prosatka desangiz, chunki bu yerda juda ham katta rost bo'lgan. Bu prosatka bo'lishi aniq edi. Kelinglar analizimizni noldan boshlaymiz. Birinchi bo'lib biz уровень поддержкini tortamiz. Nimaga desangiz, bu yerda juda ham kuchli уровень поддержки liniyasi mavjud edi. Mana marhamat kasaniyalarni tomosha qilishingiz mumkin. Birinchi kasaniya, ikkinchi kasaniya, uchinchi va to'rtinchi kasaniyalar. Уровень поддержкimizdan so'ng do'stlar juda ham kuchli trendvoy liniya mavjud bo'lgan. Mana marhamat ko'rishingiz mumkin. Ya'ni grafik bir necha marta o'sha liniyamizga tekanidan so'ng tepaga qarab rost davom etgan. Mana marhamat ko'rishingiz mumkin. Va grafik o'sha liniyamizga hozirgi kunda yaqinlashgan. Ammo bu yerda do'stlar faqatgina уровень поддержки va trendvoy liniya mavjud emas. Bu yerda bizda albatta уровень сопротивления mavjud. Mana marhamat ko'rishingiz mumkin. Bu уровень сопротивлениямыз hozirgi kunda уровень поддержкиga aylangan. Mana ko'rishingiz mumkin. Уровень сопротивления
kasaniyalarni. Birinchi kasaniya bu yerda bo'lgan va bu yerdagi kasaniyalarni tomosha qilishingiz mumkin va hozir grafik yana aynan o'sha liniyamizga yaqinlashgan. Plus grafik ham trendовый liniyamizga tegyapti, ham o'sha tortgan уровень сопротивления liniyamizga. Oldin bu liniya уровень сопротивления rolini bajarardi, hozir esa уже уровень поддержки roliga o'tgan. Do'stlar, tushunaman, sal qiyinroq, ammo bu sohada mustaqil pul ishlamoqchi bo'lsangiz va o'z faoliyatingizni boshlamoqchi bo'lsangiz, albatta o'zingizni 1,5 oy vaqtingizni ajratishga achinmang. Nima desangiz, 1,5 oy ichida to'liq noldan o'rganib, bemalol savdo qilishingiz mumkin bo'ladi va bazaviy plus professional bilimlarga ega bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Aytib o'tganimizdek, do'stlar, bu yerda juda ham kuchli kasaniya bo'lgan. Agar Bitcoin bu yerdan повышениyaga qarab ertasi kuni yashil svicha chizadigan bo'lsa, narx примерно do'stlar 58 ming, 59 ming dollarlargacha bemalol ko'tarilishi mumkin bo'ladi. Ammo bu yerda proboy bo'ladigan bo'lsa, narx 40 ming dollarlargacha tushishi mumkin bo'ladi. Bitcoinning qisqacha analizini tomosha qildingiz degan umiddaman. Xudo xolasa to'liq analizga chiqazishga harakat qilamiz. Hozirda bizning ofisda juda ham ko'p ishlar bor. Videolarga ozgina vaqt bo'lmay qoldi. Ammo xudo xolasa to'liq videoroliklarni kutib qoling. Hammangizga xayr do'stlar, sog' bo'ling, charchamang. Keyingi videoroliklarimizgacha ko'rishguncha